Зиофатучун барча сатайор. Домашнее застолье. Алло, Натидя. Зеленый чайдан о акциясы энди чистольда. Харит хлин ва тилла узыкюты болин. Галабаны халқылучи кинчи босқич янада шиддатли болышыге кафолат берамыз. Адолат хан? Раббей мухабатапа. Нима болды? Сіздерім өткен ме бұл? Өткен, ұнданам баттар өткен. Нима болды? Ян қайнаан аважо хаты босып, тортым тайге оп кетті. Нима екен деп мәне? Uzurayım. Umumam başkaca narsaydı, başkaca narsa gəylən gəldim. Demək şərtini Mahkəm Toşopa və Mahbuba xan boşləb birişədə. Seyşəmbədə şairə qaynanamız Ruxara apa və Şəddad kilin Adolat xan. Üçüncü gün, Malikə apa Dilafruz xanını sınavdan ətkəzədilər. Payşəmbədə Zülxumar apa və Erkətay kilinimiz Şəxnaza Banu. İkinci basqıçını isə Muhabbat apa və Firuza xan yəkulləb birişədə. Mənin qaynanam, General. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Bugun bizani ko'rsatuvimiz oxirgi kunlari bo'lganligi uchun biz bozorga keldik. Bugungi menyuimiz hozirchalik siz. Hozir chiroyli qilib bozor qilib chiqamiz. Alexkiz eng kichkinasi qorasidan. O'shandan bitta bering. Keyin marinovanniy bodring kerak bizga, yarim litrligi bormi? Brinza ekan. 200 gram eridigan yaxshi sirilardan bering. Yana nima kerak? Bular etib turavering, vaqtimiz chegaralangan. 9ta tuxum. Tez qo'shvaring bizga. Chiroylisidan. Bir kilo shakar ham berib yuboring. Endi bergan menyuingizga ko'ra 1,5 kilo mol go'shti kerak bizga lahm joyidan. Koreyka 6ta deb bizga faqat go'shtliroq joydan bering, yog'sizroq joydan. 162 ming. Namuncha qimmat qilardingiz. Qimmat qilardingiz. Olin Firuzaxon. Rahmat, katta rahmat. Ko'p yashang. Rahmat. Bozorlar bersin. Voy, muhabbatda. To'xtang, hech ham ko'nglim bo'lmayapti. Shu go'sht 35 mingligini qaytarib bera qolsangchi, yana balimizga ta'sir qilsa, ojonimizdan gapirishib yurmang. Yuring, qaytarib bera qoling. O'zim ham hayron bo'ldim, shoshganingizdanmi, hayajonlanganingizdan ko'proq ovordingiz-da. Yuring, olib bera qolaylik, issig'ida u go'shtni ham hozir olmay qolmasin. Uzr, ukajon. Kelinim ozgina shoshma-shosharlik qilib go'shimizni sal ko'proq qovardi-da, hali yetmay qolmasin. Mana 35 mingligini olib qoling. Yana qanday mol go'shti, lahm mol go'shtidan, xo'p. Pulimiz yetmay qoldi hozir. Ana, Firuzaxon, ana endi uyga ketsak bo'ladi. Yuring endi, mehmonlar ham kelib qolishadi. Ko'nglim xotirjam bo'ldi. Mana oshxonamizga keldik, Firuzaxon. Endi menyularimizni aytib o'tamiz. Birinchi pishloqli go'sht non, ikkinchisiga yashil salat, uchinchisiga assorti go'shtli qovurdoq, to'rtinchisiga musli dessert tayyorlamoqchimiz. Ishimizni boshlaymiz, ha? Unda ishimizni boshlaymiz. Men unda go'shtli nonni xamirini qidiraman. Go'shtli non. Men nima qilayman? Unda go'shtini maydalab beraman sizga. Xo'p, go'shtli nonimizni xamirini qilamiz hozir. Un kerak bo'ladi bizga, namoqob suv kerak bo'ladi. Ozgina yog' qo'yib yuboramiz, bir qoshiqcha, katta qoshiqda. Xamirimizni boshlaymiz. Xamirimiz tayyor. Xamirimizni 4 bo'lakka bo'lib, zuvalachalarni yasab qo'yamiz. Hozir biz ikkinchi ovqatimizni, asarsi go'shtli qovurdog'imizni, go'shtlarini marinovka qilib qo'yamiz. Juda yaxshi. Buni marinovkasiga faqat tuz bilan zira ishlatamiz.
go'shtlarni mana marinovka qilib oldik. 5 daqiqa turadi-da bu muxabbatiba xolisi. Keyin qovurishni boshlaymiz. Ungacha men salatimizni go'shtni qaynatishga qo'yib qo'yaman. Endi Firuzaxon pishloqli nonimizni sirini chiqazib olaman mantyorkadan. I pomidori bilan. Siz ham ishingiz davom etdi. Men unda desertimizni biskvitini pishirib olaman. Biskvitimizni nomi Королева Виктория бисквит deb nomlanadi. Bu biskvitimizga bizga rastoli margarini kerak, un, shakar, tuxum, razrifli kerak bo'ladi. Keyin biz bunga limonni sitrasini qo'shamiz va limonni sokini ham. Hozir tayyorlanish jarayonida ko'rasizlar buni. Shirinligimizni biskvit tayyor. Endi buni gaz pechiga yarim soatga 180 gradusga qo'yamiz. Men hozir nonimizni qiymasini qovurib olaman. Men ham ikkinchi ovqatimizni go'shtlarini qovurib olaman hozir. Go'shtni xamirini yoyishni boshladim. Go'shtni qiymasiga qirg'ichdan o'tkazilgan pomidorimizni qo'shib yuboramiz. Mana ishlarimizni hammasi udasidan chiqdik. Xudo xolasa, men mehmonlarni kutib olgunimcha, siz yog'ini chiroyli qilib olib kirish sizdan qoldi. Mayli, rahmat. Deyarli hamma taomlarimizni tayyorlab bo'ldik. Endi desertimizni kremini qilsam bo'ldi. We'll be right back.
Azizlarim, mehribonlarim, qaynona yo kelin jonlarim, joningizga kuyar jonlarim, e barchangizga assalomu alaykum. Assalomu alaykum, istarasi issiq qaynona jonlarimiz u kelin poshalarimiz. Bugun siz sezganingizdek 31 mavsumning eng so'nggi 10 kunidamiz. Chunki hamma biladi, qachonki milliy o'zimizni atlas va adrasdagi yal-yal yonib biz nafis majlislarni o'tkazadigan kunimiz bu o'sha mavsumning oxirgi kuni bo'ladi. Demak, mana shu nafis majlislarimizda barchangizlarni xush ko'rdik. Yana bir marotaba xush kelibsizlar. Men o'ylaymanki, 10 kun davomida Mahfuzaxon yomon bo'lmadi suhbatlarimiz. Yoshi ulug' onaxonlardan, shoiralarimizdan, mahkam toshapadek insonlardan, mana tog'lar oshib kelgan onaxonlarimizdan juda ajoyib o'g'itlarni olishdi. Men sovg'a ulashishni yaxshi ko'raman. Men nima uchun kitob taqdim etyapman? Qachonki qaynanayam, kelinam kitob o'qiydigan bo'lsa, bu xonadonda hamisha ma'rifatdan va yaxshilikdan darak beradi. Muhotapa, mana hozir siz sovg'alashdingiz-ku, endi menda ham qarz bo'lib qolmasin, mana men bir kulgulashay bularga. Marhamat. Ha? Bajonida. Tayyor turinglar o'rtoqlar. Tayyormiz. 70 yil birga yashashibdi cholik kampir. Ahil inoq yashashibdi-yu, lekin chol kampirga aytibdi, kampir debdi. 70 yil birga yashadik. Hamma bolalari uyli joyli qildik. Ana endi kibir yoshligini eslasak, har doim yoshligimizda uchrashadigan hovana qishloqi chetidagi tolli tagida bugun bir uchrashsak debdi. Chol shunaqangi chiroyli kiyinib olib, guldastalar bilan haligi tolli tagida kutibdi-da Malika opa. 1 soat kutibdi kelmasmish, 2 soat kutibdi kelmabdi, 3 soat kutibdi kampir kelmabdi-da. Jahli chiqib bormi debdi. 4 soat kutdim optobda. Kelmading-a? Desa kampir pinagini ham buzmasdan sekingina. Hey chol, dadam ruxsat bermadi. Debdimi? Debdi. Ota tirik ekanmi? Ha-da. Assalomu alaykum. Xush kelibsizlar hammanglar. Yaxshi kelvaldinglarmi? Charchamang. Va alaykum assalom Feruzaxon. O'zingiz charchab qolmadingizmi? Rahmat. Quying choy. Aziz qaynonajonlar, kelin poshalar. Siz bilasizki, an'anaga muvofiq bizning 10-chi kundagi mavzuimiz bu albatta qaynonalik san'ati hamda kelinlik ilmi haqida bo'ladi. Siz 10 kun davomida nimalar o'rgandingiz? Qaynonalik ilmidan nimalar bir-birilaringizdan ham albatta o'rganasizlar, mana yoshi ulug' onaxondan o'rganyapsizlar. Va albatta kelin poshalarimiz bir-birilaridan nimalarni o'rgandinglar? Va ilm sifatida mana shu sizning o'zingizni kelin poshalarga, tengdoshlaringizga nimani aytgan bo'lasiz u? Va albatta qaynonajonlarimiz qaynonalik san'atini san'at darajasiga ko'tarib, oilalarda mana shu urush janjallarni, oilaviy munosabatlardagi iliqlikni shakllantirish uchun xonadonlarda nima qilish kerak degan mavzuga yana bir bo'g'in to'xtalib o'tamiz. Hozir esa Muhabbatxon, agarda issiq yeguligingiz tayyor bo'lsa, Mahfuzaxon, nima gaplar? Kerizaxon, hop kela qoling endi. Yoqimli ishtaha. Birinchi ovqatlariga sirli go'shtli non olib kirdilar. Uni juda ham ko'p qilganmiz, menga yengil bo'lmadi, lekin mazali chiqibdi. Yaxshi yomonmas, yesa bo'ladi, chiroyli olib kirishdi. Juda ham mazali bo'lgan. Men uni yemagandim. Maza qilib yedim. Tovada pishirilgan go'shtli juda ham mazali chiqibdi. Yengillik bo'ldi. Hech bunaqasini tovada pishirib ko'rmagan ekanman. Yumshoq qana. Faqat girdi uni yumshoq emas edi. Hamma joyi o'shanday bo'lsa, yanada nur ustiga nur bo'lar edi. Juda ham yaxshi chiqqan. Ozgina qalinligini hisobga olmasa, chetlari mazali, yumshoq qana. Qaynonalik san'ati o'zi nima? Ro'zg'or tutish san'ati nima o'zi? Qizni va'dalab berib olib kelamiz uydan. Olib kelgandan keyin bu kelinga uyini ro'zg'orini o'rgatish kerak. Kimga qanaqa muomala qilishini o'rgatish kerak. Buning uchun hali yillab ham vaqt o'tadi. Shuning uchun hurmatli qaynonalar, sal ilmli bo'lib, kitob o'qib, kelin olganingizdan keyin unga to'g'ri tarbiya berib, muomalani o'rgatish kerak.
ahil yashasa, shu kelinni hurmatini qilib, kelinlar ham shu bironi bolasi. Shu uyga ko'nikib, tinch yashashga harakat qiladi. Xo'sh, Ruxsor opa, shu ziyoli xonadonlarda urush janjallar kamroq bo'ladi. Chunki ular ko'p kitob o'qiydi, desam qo'shlasmi yoki yo'qmi? Men bu gapga juda ham qo'shilaman. Chunki ziyoli xonadonda ular ilm bilan band bo'ladi, kitob o'qishadi. O'qigandan keyin kitob aytilgan. Men o'zimdagi hamma fazilatlar uchun kitobdan minnatdormandim. Kitobni o'qigan qalbda g'arazli bo'lmaydi. Kitobni o'qigan qalbda kibr bo'lmaydi. U yaxshi fazilatlarni o'zlashtiradi kitobdan. Keyin uni taqsimlaydi uydagilarga, bir-biriga ham shu kitob bilan munosabatda bo'ladi. Nimaki biz olgan bo'lsak dunyoda, shu kitobdan olganmiz ekan. Qani marhamat, kitobingizni sekingina betlarini belgilab turibsiz. O'qib bering. Qaynonalik mashaqqat, kerak katta mahorat, Allohning inoyati, hamda kerak chin toqat, o'sgan nafis niholni, so'rab haqdan kamolni, yangi bog'da o'stirish, olmay dilga malolni, quvvat talab qiladi, mehnat talab qiladi. Agar mehr bermasak, nihol so'lib qoladi. Biz faqat mehr bilan, muhabbat bilangina unga yondirsak, u ham mehr beradi, muhabbat beradi. Bu rad etib bo'lmaydigan haqiqatdir. Juda ham to'g'ri. Salatlari ham yaxshi chiqdi, faqat sal kesliroq bo'lib qoldi. Ikkinchisi yashil salat ekan. Mazasi yaxshi, yumshoqqina yesa bo'ladi. Salatlarni ham chiqdi, chunki marinad qilingan qo'zqorin solganlar, tuzlangan bodring solganlar, ko'k piyoz solganlar, nordonli qildim menga. Mazali salat bo'lgan. Mazza qilib yedim. Salatlari ham juda ham mazali. Ichi nordonligi o'sharoq tuyuldi men uchun. Nordonligi juda ham ko'payib ketgan. Hamma nordonlar salat solingani uchunmi bilmadim, menga shunaqa tuyuldi. Nordonba. Qilgan salatimdan yeb ko'rdim. Tuzlari menimcha joyida. O'zim sal sho'proq yeyman, lekin mehmonlarimizga moslab tuzini hamma taomlarimni tuzini kamroq solishga harakat qildim. Bu yashil salatda olivka qo'shilgan. Olivkani mazasi ko'pchilik biladi, sal taxirroq mazza beradi taomga qo'shilganda. Lekin bu olivkani yaxshi ko'radiganlar uchun menimcha yoqqan bo'lsa kerak salatim deb o'ylayman. Siz nima demoqchisiz endi qaynonalik san'atdan? Qaynonam borlar, 97 yoshdalar. Choy damlasak, har doimgidan sal boshqacharoq mazaliroq chiqsa ham darro duo qilardilar. Voy bolam, choyingiz o'zingizdan ham shirin bo'pti, o'zingiz choyingizdan ham shirinsiz. Voy endi yana shirin gap eshitgimiz kelarmidi? Keyingi safarga yana qanaqadir san'at bilan yangilik qilgimiz kelardi. Kimdir mana tarenkada oddigina salat solib kirsa, keyin shuni yoniga bir nima qo'shsam, maqtov eshitaman. Yana shu yoniga narsa qo'ysam yana maqtov eshitaman. Shunaqa qilib hamma narsani san'at asariga aylantirib yuborganlar qaynonamlar bizga. Qoyil, qoyil. Ko'rdingizmi, qadrli qaynonajonlar, har qanday uquvsiz kelinni ham shirin til bilan, maqtov yo'li bilan yaxshi kelinga aylantirsa bo'ladi. Bo'ladi. Mana hali qaynonalik. Hali hozirgacha aloqada yashasak ham, telefonda bo'lsa ham haligacha zaq berib turadilar. Bolajonim, meni bolamni kelinlarga ishonib topshirib qo'ymadingizmi? O'zingizni qo'lingizda boshqacha ovqat pishirasizda, o'zingiz ovqat qilib beryapsizmi desa, ana qaynonamda uyalamanda, kelin boshlarimga aytdim, qizlar, bugun sizlarga dam, bugun o'zim ovqat qilaman. Deymanda, o'zim shu telefondagi gap bilan taom tayyorlab olib kelgim keladi. Endi qo'limizdan kelgancha qaynonamning zulmini ko'rmaganimiz uchun biz ham kelinlarimizga shuni baholasa o'rgatib boryapmiz. Mana qaynonalik san'atini yana bitta sirlardan biri, demak, shu erkalash yo'li bilan va albatta maqtash yo'li bilan ham, rag'batlantirish yo'li bilan ham kelinni yo'lga solsa bo'lar ekan. Xo'sh, Muhabbat bono, boyatdan beri she'rlarni ko'tarib, shu bugun shu she'rni o'qib bermasam bo'lmaydi, deyapsiz. Kim yozgan bu she'rni? Muallifi kim? Oyjonim she'rlari. Bilganga bo'lsin hazil, bilmaganga bo'lsin chin. Bugun men bir so'zlayin, kelinlarim maqtayin. 8 kelin savdosi, boshimga tushdi g'avg'osi. Kelinlarim bor bo'lsin. Biri oshni pishirar, ikkinchisi kuydirar. Ismi jismiga monand, har biri bir olam. Ko'rib bularni hayron. Ba'zida qilar alam, o'g'illarimni sevgan kelinlarim bor bo'lsin. Rahmat, yashang. Yaxshi.
Albatta qaynonajonlar kelin haqida mana shunaqangi chiroyli she'rlarni yozishi ham o'zidan emas, demak ko'nglining tagidan joy olgan. Endi bo'lmasam kelinlik ilmiga o'tsak. Mahbubaxon, mana endi sizda bir boy kelin bormi dunyoda? Bir emas, ikkita qaynonangiz bor-a? Kelinligini ham xarakteri ikki xil. Ermonalar. Qaynona. Shunaqa sabr to'qqatlilar, shunaqa eng qiyin, eng asabiy holatda ham o'zlarini juda ham muloyim tutadilar. O'zlariga har doim aytaman, qanaqa qilibsiz, baqirmaysiz ham, jahl ham qilmaysiz deyman-da. Eng asabiy holatda ham qanaqa qilsam, bu holat hozir mana o'tib ketadi. Boshqa qaytarilmaydi bunaqa narsa. Har doim o'zingizni eting. Ko'rdingizmi, psixologiyani kuchli biladiganlar, o'zini bosish. Har qanaqa holatda. Ikkinchi qaynonam bilan ko'nglar juda ham bo'shdi. Bolam har qashaq nimadir qilib yig'lasa, o't berib turing deb shunday beraman-da, ish qotgan bo'lsam. Buyoqqa chiqib, buni qaytib kirsam, qo'shilib yig'lab o'tirgan bo'ldi. Qaynonalardan taqdis bo'lgan ekanda. Juda yaxshi ko'raman, umringiz uzoq bo'lsin. Albatta, kelinjonlar, demak, kelinlik ilmini yana bitta ilmidan sizni voqif qilamiz. Har qanday jahlingiz chiqib turgan vaziyatda ham Mahbubaxonda mana yana bir ilm bugun. Hozir mana shu vaziyat o'tib ketadi deb o'zingizni bosishni o'rganing. Xo'p, Shahnozaxon, kelinlik ilmi nima o'zi? Ko'rsatuvlaringizni bittasida eshitgandim. Bitta formula o'ylab chiqilganda, TT degan. Shu formulani kelinlik ilmi sifatida aytaman. TT nima edi o'zi? Tilni tiyish. Tilni tiyish. Har doim. Har doim. Da, yaxshi u ham shirin. Yaxshi, tovuq yaxshi chiqibdi, yumshoq bo'lib, go'shtlari sho'r bo'lib qopsa, qotibroq sho'r bo'lib chiqibdi. Qovurdoq ham zo'r, yaxshi bo'lgan. Ham yaxshi chiqibdi, faqat ozgina sho'rroq bo'libdi, lekin yaxshi, go'shtlari juda ham yumshoq pishgan. Yumshoq chiqqan, suyakli go'shtlar ham, qovurdoq yaxshi chiqqan. Mazali chiqqan, go'shtlari yumshoqqina, yoqimli chiqqan. Go'shti, mol go'shti sal kamroq bo'lib qoldi, pulimiz yetmaganligi sababli. Ovqat qalay bo'pti? Yaxshi. Yoqdimi-hammaga? Mazali. Ana, yana bitta adolat. Terminator kelinlarimiz ham ikkita. O'rganib qolibsiz-a Feruzaxon siz ham. Muhabbat opa, desertimiz muzdelik qilmaslik uchun ham bugun mavsumimiz oxirgi kuni. Feruzaxon o'zi tayyorlagan ozgina meva bor edi, uni ham olib kelsa bo'ladimi? Malika opa, endi nima qilamiz? Oxirgi kun mehmondorchilik ekan. Mayli deymiz, a nima deymiz endi? Mayli. Olib keling Feruzaxon. Menga musvi desertlari yengillik bo'ldi. Desertlari yaxshi, mazali, chiroyli. Olib kirishlari ham chiroyli. Uni man marojniy kremdan qilaman har doim. Musvi qilib, jelatin solib, bitta molok o'qibdilar uni. Buni noto'g'ri qilingan deb o'ylayman. Juda ham shirin bo'lgan, mazza qilib yedim. Muzdek o'xshab ko'rindi, yo'q, lekin muzdek emas ekan, juda ham yeyishli shirin narsa bo'pti. Men xuddi o'shanaqa desert iste'mol qilganman, boshqacha ta'mlaydi. Bu ham ham yaxshi. Menimcha bunaqa bo'lmaydi, men oldin yeganman. Buni o'rniga marojniy krem qilganda, menimcha yaxshiroq bo'lardi, bilaman. Endi Maqtizxon, qani itaga o'qilib oling-chi. Xo'sh, demak, o'tgan safar Feruzaxon 30 ming tejab qolgandilar. 180 ming pulni qanchasini yetkazdingiz yoki umuman yetmadimi yoki o'zingizdan qo'shib yubordingizmi? Qo'shmoqchi bo'lib turib, qo'shmadik. Yetkazdik. Yetdi. Mana ikkinchi ovqatimizga sal bundan ham ko'rib ko'proq go'sht kerak edi deb ko'proq olib qo'ydik, qarasak pulimiz yetmayapti. Keyin kirib, qaytarib olib kirib berib pulimizni qaytarib olib chiqdik. Bugun men Feruzaxonga bir kunlik qaynonalik qildim. Birgalashib, xaridlar qilib, oshxonada taomlarni birgalikda tayyorladik. Tayyorlayotganimizda ularni chaqqonligini ko'rdim, ishlarini bilib qilar ekanlar. Feruzaxonni qandolatchi kelin ekanligi bejizga emas ekan. O'zini ovqat tayyorlash uslublari ham boshqacha ekan. O'zimi kelinim Shahnozaxona, bir kunlik kelinim Feruzaxona meni ishonchimni oqladi. Bu ko'rsatuvda Feruzapamdan oyjonimlarni qizg'andim. Chunki oyjonimdan juda ham yaxshi ko'raman. Hamma ovqatlarni mazza qilib yedim Feruzapamni. Feruzapamga 8 ball qo'yaman. Yaxshi qaynona bo'ldilar, ochiqqina. Men Muhabbatxonga
10 ball qo'yaman. Ferzpamga 7 ball qo'yaman. Faqat menda xafa bo'lmasinlar. Muhabbatxonga men 10 ball qo'yaman. Feruzaga men bugun 10 ball qo'yaman. Muhabbatxonni bir kunda qaynalarga qilganliklariga men 7 ball qo'yaman. Feruzaga 18 ball qo'yaman. Bugungi qilgan ishlarimizdan deyarli ko'nglim to'ldi. Ball qo'yish imkoniyatim bo'lganda qizim bebaho. Baho yo'q meni qizimga. Muhabbatxonda qaynonalik qilganlarga bergan menyulariga 10 ball qo'yaman. Nima bo'lganda ham xaylashgimiz kelmayapti, lekin final sari hozir yo'l olamiz. Ammo 31-chi mavsum nihoyasiga yetdi. Tushunmadik? Shuncha xursandmisiz tugaganidan? Yo'q, finalga. Ha, nima ekan deyman, ketdik. Assalomu alaykum, qadrli, sevimli telekanalining sevimli muxlislari. Assalomu alaykum, mening qaynonam general ko'rsatuvining ashaddiy muxlislari. Barcha-barchangizni 31-chi mavsumning final bosqichida xush ko'rdik azizlar. Demak, qadrli muxlislarimiz, 10 kun davomida mehnat qilindi. Oshxonada ter to'kildi, javlon chekildi. Xo'sh, kimlar endi qanday nominatsiya egalari bo'lishdi ekan? Demak, hozir siz birinchi nominatsiyamizni e'lon qilsangiz, kelin poshalarimiz qani kim ekan deb hayajon bilan turishibdi. Men o'zim sovg'alar sekin topshirib yuboraman. Qani bo'lmasa, ilk nominatsiyani e'lon qilish uchun biz sahnaga O'zbekiston Respublikasida xizmat ko'rsatgan artist Ilhom Farmonovni chaqiramiz azizlar, marhamat. Ilhomjon, yaxshimisiz? Xalqni olqishini ko'ryapsizmi? Onajonlarimiz, qaynonajonlar negadir Ilhomjonni juda ham yaxshi ko'rishadi. Chunki onajonlar haqida eng ko'p qo'shiq kuylovchi Ilhomjon Farmonov bo'lsa kerak-da endi. Xo'sh, men sizga savol bermayman. Ushbu dasturni ko'rasizmi deb, chunki ko'rasiz, bilaman. Endi bo'lmasam Ilhomjon, siz ilk nominatsiya g'olibini topshirsangiz, marhamat. Mening qaynonam general shousida g'oliblar eng ibratli qaynona hamda eng adolatli kelin. Ollayorova Ruxsora hamda Haydarova Dilafruz. Marhamat. Bular hali hammasi emas. Ortimizdagi Zastolya savdo belgisidan ajoyib sovg'alarimiz hamda Zeleniy choy savdo belgisidan ajoyib sovg'alarimiz ham sizlar uchun azizlar. Va albatta Goodwill savdo belgisidan ajoyib sovg'alarimiz ham sizlar uchun. Sog' bo'linglar. Salomat bo'linglar, tabriklaymiz. Menga adolatli kelin nominatsiyasi berildi. Shu fursatdan foydalanib, meni qo'llab-quvvatlab turgan ota-onamga va oyijonimga rahmat aytmoqchiman. Siz eng ibratli qaynonasiz men uchun, oyijon hamisha. Yolg'oni ko'p ekan shirin rozida. Vafo bo'lar ekan asli og'zida. Bir bor suyib bo'ldim ado holidan, holidan. Go'zallarning farqi ekan nozida. O'shal qosh, o'shal ko'zi kipriklar. O'shal qarashmayu go'zal sho'xliklar. O'shal qosh, o'shal ko'zi kipriklar. O'shal qarashmayu go'zal sho'xliklar. Alar parilarga azal sheriklar, sheriklar. Go'zallarning farqi ekan nozida. Parilarga azal sheriklar, sheriklar. Go'zallarning go'zalligi nozida. Go'zallarning go'zalligi nozida. Har biri o'zicha jilvala etar. Noziga qo'shim shashilalar etar. Har bir o'zicha jilvalar etar. Noziga qo'shim shashilalar etar. Aqlim tushing olib telbalar etar. Etar go'zallarning go'zalligi nozida. Ey aqlim tushing olib telbalar etar. Jonim go'zallarning farqi ekan nozida. Go'zallarning go'zalligi nozida.
aslo o'xshamas. Sog'inganda ko'zda yoshim to'xtamas. Ulsan ham hech kimga aslo o'xshamas. Sog'inganda ko'zda yoshim to'xtamas. Güzel köp hiç biri ama okşamaz, okşamaz Güzellerinin güzelliği nazıda Güzel köp hiç biri ama okşamaz, okşamaz Güzellerinin güzelliği nazıda Güzellerinin güzelliği nazıda Güzellerinin farkı eken nazıda Güzellerinin güzelliği nazıda Navbatdagi nominatsiyani e'lon qilish uchun biz sahnaga o'xshasa faqat o'ziga o'xshaydigan bir xonanda bor. O, kim ekan? Jasurbek Umirov. O, bu klassika kino. Jasurbek, yaxshimisiz? Saligingiz yaxshimi? Marhamat, demak, eng mas'uliyatli vazifalardan biri navbatdagi nominatsiyani e'lon qilish, Jasurbek. Mening qaynonam general reality show'sida. Xo'sh. Eng bag'ri keng qaynona va eng chaqqon kelin. Aha. Nominatsiyasi bo'yicha Dulab va Mahkamtosh va Xurramova. Xurramova Adolat bor. Mahkamtosh opa, mana Jasurbek Umirovni qo'llaridan endi diplomlarni qabul qilib olasiz. Samarqandga borib maqtanib yurasiz endi. Zemlak ekanmiz. Ko'proq narsa berib yuboringlar. Shuncha yo'ldan ketdilar. Xo'p, xo'p. Jasurbek, bular hali hammasi emas. Ortimizdagi zastolya, zeleniy chay, Goodwill savdo belgilaridan ajoyib majmualar ham bugungi qaynona va kelinjonlarimizga taqdim etiladi. Men bu ko'rsatuvga qatnashganimdan juda ham xursandman, baxtiyorman. Meni ko'rib turgan katta qo'rg'onliklarga hammasiga rahmat. Meni shu ko'rsatuvga olib kelib chiqargan kelinimga ham kattakon rahmat, ota-onasiga ham kattakon rahmat. Hammalaringiz sog' bo'linglar. Men bu ko'rsatuvga qatnashganimdan juda ham xursandman. Menga eng chaqqon kelin nominatsiyasi berildi. Bundan yana bir marta xursandman. Bahorda yomg'ir sochilib, qara ketib san ochilib, seni ko'ra olmaganlar doim yurardi gapirib. Mutursun undan ko'ra yerga teysin Ular sodgaligin bilar ko'rasan bizni ayirar Bahorda yomg'ir sochilib qara ketib san ochilib Bizni ko'ra olmaganlar doim yurardi bekinib Dugonalaring jimutursin undan ko'ra yerga teysin Ular sodgaligin bilar ko'rasan bizni ayirar Vay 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 Asal qizligiz bilamiz vay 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 Qayildi nima qilamiz vay vay Mani vay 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 Ey osmondagi oy Ey vay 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 Asal qizligiz bilamiz vay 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 Qayildi nima qilamiz vay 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 Qupam yerga urma mani vay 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 Ey osmondagi oy Yaxshi
vay vay vay. Qopam yerga urma mani vay vay vay. Ey osmondagi ol ey vay vay vay. Asal qizligiz bilamiz vay vay vay. Qayinda nima qilamiz vay vay vay. Qopam yerga urma mani vay vay vay. Ey osmondagi ol. Rahmat. Xo'sh, kayfiyatlaringiz qanday? Kayfiyatlar a'lo darajada. A'lo bo'lsin. Demak, biz navbatdagi nominatsiya g'olibini e'lon qilamiz. Ushbu nominatsiyani men topshirsam nima deysiz? Qarshiligim yo'q. Demak, diqqat qilamiz. Mening qaynonam General Reality Show'sida eng samimiy qaynona Vahob va Muhabbatxon, eng uddaburon kelin albatta ularning kelin poshalari Ikrom va Shahnoza. Tabriklayman. Arzisiz. Va albatta gullarimiz Shahnoza xonga. Bu mavsumdagi qaynona kelinlar haqiqatdan ham berilgan tanlovlariga mos bo'lib tushdi. Mana menga samimiy qaynona nominatsiyasi berildi. Bundan xursandman. Fursatdan foydalanib, dugonalarim, sinfdoshlarim, Tojikistonda Fatima degan dugonam bor. Alohida salom yo'llamoqchiman. Juda ham xursandman. Ko'rsatuv ijodkorlariga ishlarida bundan kattadan katta muvaffaqiyatlar tilayman. Menga uddaburon kelin nominatsiyasini berishdi. Men bundan juda ham xursandman. O'zimga kerakli narsalarni oldim. Kamchiliklarimni ham bildim. Shu fursatdan foydalanib ota-onamga, qaynatamlarga, xo'jayinimlarga rahmat demoqchiman. Adajonimlarga ham ayniqsa shu ko'rsatuvda qatnashishga ruxsat berganlar uchun kattakon rahmat. Navbatdagi nominatsiya g'olibini e'lon qilish uchun biz sahnaga Nihol mukofoti sovrindori, elimizning ajoyib xonandasi Lola xonim Hamidovani taklif etamiz azizlar. Assalomu alaykum Lola xonim. Keling Lola xonim. Yaxshimisiz? Assalomu alaykum. Sog'ligingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Ha, kelin poshsha, men bilan ko'rsatuvlarni olib borib, o'zingiz ham uyda shularni hammasini tayyorlab ko'ryapsizmi yoki yo'qmi? Ja, hammasini mas'ul harakat qilyapman, lekin o'sha ko'rsatuvda maza qildim. Ana. Xalqimiz ham siz haqingizda juda ham iliq taassurotlarga ega, juda ko'plab ovozlar kelgan. Marhamat, nominatsiya g'olibini e'lon qilish sizning zimmangizda. Mening qaynonam General Reality Show'sida eng namunali qaynona hamda eng pazanda kelin. Xo'sh, yurak dukur-dukurlaringizni bitta qaraylikchi. Xo'sh. Qarsagila ostida. Kim ekan deydi? Marhamat. Nematova Feruza, Nematova Zulqumor. Zulqumor xon, bizda namunali qaynona nominatsiyasi kamdan kam topshiriladi. Qarang, sizga nasib etibdi. Va albatta Feruza xonni ishtirokidan ham bizni boshimiz osmonga yetdi. Chunki haqiqatdan ham arziydigan kelin. Menga namunali qaynona deb berishdi. Endi inson o'zini namunaligini bilmaydi, atrofdagilar bergan bahosidan men juda ham xursandman. Bu namunali qaynona degani general qaynonadan ham yuqoriroq mansab. Men uchun chunki meni hamisha hamma general qaynona deb chaqirib kelgan. Endi uni yoniga plus namunali qaynona qo'shildi. Rahmat hammalarga. Mana bugun mening qaynonam general ko'rsatuvini 31 mavsumini yakunladik. Menga eng pazanda kelin degan nominatsiya berildi. Men bundan rosa ham xursandman. Rahmat. Sog'indim oh yomonda, yuribsan qay tomonda, erkalab aldashingga yurak so shu zamonda. Sog'indim oh yomonda, hayolim sen tomonda, erkalab aldashingga yurak so shu zamonda. Jonginam yuragimda nurgansan qayga borsam izimni sirtdan poylab yurgansan bildirib sevganingni dilbandek yonganingni ishontirib voymani jonim romanglagansan sog'indim oh yomonda yu
yürüp sen kaytamanda İlkelep eldeşinge yüreyse şu zamanda Sağındım ah yamanda Hayalim sen tamanda İlkelep eldeşinge yüreyse şu zamanda Şer sözlerim ham, ama şer gözlerim ham. Gel bege aylantırken canım fakat uzinsem. Derdimle başı sen, gözlerim yaşı sen. Aşıklarının içi de, canım bağrı taşı sen. Sağındım ah yaman de, yürüp sen kaytaman de. İlkelep eldeşinge yüreyse şu zamanda. Sağındım ah yaman de, hayalim sen tamam de. İlkelep Eldeşinge yüreyse şu zamanda Sağındım ah yamanda Yürüp sen kaytamanda Erkele eldeşinge yüreyse şu zamanda Vay sağındım ah yamanda Hayalim sen tamanda Erkele eldeşinge yüreyse şu zamanda Sağındım ah yamanda Yürüp sen kaytamanda Erkele eldeşinge yüreyse şu zamanda Sağındım ah yamanda Hayalim sen tamanda Erkele eldeşinge yüreyse şu zamanda Barchamizni kayfiyatimiz ko'tarinki holatga keldi. Ana endi esa bemalol biz 31 mavsumning general qaynonasini e'lon qilsak ham bo'ladi. Xo'sh. Ushbu nominatsiyani e'lon qilish uchun biz sahnaga O'zbekiston Respublikasi Xotin-qizlar qo'mitasi yetakchi mutaxassisi Feruza xonim Oripovani taklif etamiz azizlar. Feruzaxon yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Ishlar qaynab yotibdi qo'mitada. Lekin siz mening qaynam general dasturini doim kuzatib borasiz. Albatta. Muhabbat opa, bu ko'rsatuvni qaysidir jihati o'ziga xosligi bilan ajralib turadi. Sababi mazkur ko'rsatuv injiq qaynonalarimizni qaysidir ma'noda mulohazakorlikka o'rgatyapti. Uquvsiz kelinlarimizni qaysidir ma'noda chaqqonlikka, oilaga mas'ullikka o'rgatyapti. Shu ma'noda ushbu ko'rsatuvni kelajagiga omadlar tilayman va yurtimizda hamisha oilalarimiz barqaror bo'lsin, tinch, totuv bo'lsin. Mana shunday ko'rsatuvlarimiz safi kengayib, oilalarimiz mana shunday ibratli, namunali, bir-biri bilan ahil bo'lgan qaynona kelinlarni ko'rsatishda davom etsin. Yana bir yaxshi gap bor, elimizda qaynona kelinni tuprog'ini bir joydan oladi deyiladi. Demakki, bekorga bejizga bu so'z aytilmaydi, chunki qaynona kelin hamisha bir-biriga mana shunday yaxshilikda, yaxshi kunlarda, yaxshi davralarda hamroh bo'lsin. Hammalariga sog'lik, omonlik tilayman. Yashang. Marhamat, Feruzaxon, e'lon qiling. Mening qaynonam general reality show'sida 31 mavsumning general qaynonasi Rixsiyeva Malika xonimamiz. Rixsiyeva Malika opa hamda leytenant kelini Rahimjonova Mahbubaxon. Feruzaxon, endi esa biz sahnaga Goodwill savdo belgisi ostidagi ajoyib muzlatkichni topshirish uchun ularning o'zlarini yetakchi mutaxassislarini ham sahnaga taklif etamiz. Marhamat. Marhamat Farruxbek, qani ortimizdagi muzlatkichni tantanali ravishda bir topshiringchi. Всем добрый день.
От имени компании Goodwill хотим выразить благодарность, во-первых, организаторам данной передачи и поздравить победителям. Для победителей мы предоставляем подарок – это холодильник, а для остальных наших участников мы даем кухонные принадлежности. Hozirgina Farruxbek e'lon qilganlaridek, 31-chi mavsumning general qaynonasi hamda leytenant keliniga ortimizdagi Goodwill savdo belgisi ostidagi ajoyib muzlatkich, Zastolya zeleniy choy hamda Goodwill savdo belgisidan ajoyib sovg'alarimiz hamda Jasmine Farusdan guldastalarimiz bugungi qahramonlarimiz uchun azizlar. Men shu yoshimda mening qaynanam general shousiga qatnashdim. Navara kelinim bilan. Bu shou menga yoqib qoldi. Shu kelinimni chaqqon qilib, odobli qilib tarbiya bergan ota-onalariga rahmat deyman. Xudoyo sog' bo'lsinlar, qo'sha qarisinlar. Mani yoshimga yetib yursinlar. Malika opam yoshlari juda ham ulug'. Biz hammamiz boshlangandan oxirigacha Malika opam general bo'lishlarini xohlaganmiz. Bu ko'rsatuvga chiqishni o'zim xohlagan edim. Uydagilardan so'ragandi, yo'q deyishgan edi, lekin avvallab ko'ndirgan edim bu jonimni. General qilaman, Xudo xolisa sizni degan edim. Niyatimga yetdim. Fursatdan foydalanib, menga yordamlashgan bolalarimga qaragan oyjonimga, ayjonimga kattakon rahmat deyman. Shu ko'rsatuvga chiqishga ruxsat bergan Andijonim, xo'jayinimlarga rahmat deyman. Ota-onamga rahmat deyman va alohida Komol opamlarga, Shahzod opamlarga rahmat deyman. Hammani yuzida xush tabassum. Chunki 31-chi mavsum ham zo'r, shiddatli, keskin kurashuvchan lahzalardan so'ng va nihoyat poyoniga yetdi azizlar. Mahfuzaxon, labbay. Keling, eng avvalo kelin poshalarimizdan ona o'zbekistonliklarning barcha-barchasiga ajoyib, chiroyli qo'llari ko'ksida kelin salomlarimiz. Xo'sh, Mahfuzaxon, marhamat, xayrlashamiz. Azizlarim, hamisha xonadoningizda yaxshi kunlar, quvonchli kunlar bo'laversin. Bir-birimizni ko'rganimizda yorug' yuz bilan, g'alabalar bilan tabriklash har birimizga nasib qilsin. Qadrli qaynanajonlar hamda dilbar, lobar kelin poshalar. Sizlarga ajoyib ishtirok uchun tashakkur deymiz. Biz o'ylaymizki, sizning har bir qilgan sa'y harakatlaringiz ona O'zbekistonimizning oila ostonasida turgan jamiki kelin poshalari uchun va ayniqsa opa-singillaringiz uchun ajoyib maktab bo'ladi deb o'ylaymiz. Siz unutmang, mening qaynanam general dasturining leytenant kelinlarisiz. Demak, siz o'zingizni har tomonlama tirishqoqligingiz, aqli odobingiz bilan o'zingizni mahalla kuyingizda, qo'ni-qo'shnilarda va albatta qarindoshlarda yaxshi taassurot uyg'otasiz degan umiddamiz. Va albatta 32-chi mavsumga qadar barcha-barchangiz bilan xayr didorlashguncha deb qolamiz azizlar. Bizda ziyofat uchun barchasi tayyor. Domashniye zastolye, alo natija. Zeleniy choydan o aksiyasi endi chestolda. Xarid qiling va tilla uzuk yutib oling. Goodwill.